Assalomu alaykum. 4-aprel. Kemalarimiz ham bor ekan, если что. Ha, 60lik, 70lik опалубка larimiz, xudo xohlasa, ortildi. Akamizga 40 komplekt леса qilib berdik. Ha, 40 komplekt леса. Burchaklari, опалубка 70lik, 60lik Qoraqalpog'istonga. Mang'it degan joyiga ekan. Kimga kerak bo'lsa, motorlarimiz bor. Beraveramiz motorlarni. Xudo xohlasa, chiroylab qilib beramiz. Konteyner listidan 202. Kimga kerak bo'lsa, усиленный qilingan variantda qilingan. Xorazmni mashinasi olib kelyapti. Kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqarib.